Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili o'rganuvchilari. Bugun ham mavzumizni boshlaymiz. Demak, bugungi mavzumiz 5-unit present simple tense. Xo'p, present simple tense o'zbek tilida hozirgi zamon deyiladi. Biz zamonlar mavzusini juda ko'p eshitganmiz. Ana endi bugungi darsimizda aynan birinchi zamonni, ya'ni shu o'tilayotgan kitobimizdan o'tayotgan darslar hisobimizdan ana endi birinchi zamon, ya'ni hozirgi zamonni o'tamiz. Bu hozirgi zamon degani present simple tense, ya'ni oddiy hozirgi zamon. Ingliz tilida zamonlar juda ko'p. Va ingliz tilida biror bir fikr bildirmoqchi bo'lsangiz yoki qaysidir mavzuda gapirmoqchi bo'lsangiz, umuman zamonlarni adashtirib yuborishingiz mumkin ko'pligidan. Bu nimaning natijasi? Siz zamonlarni, har birta zamonni qaysi holatlarda ishlatilishini unchalik farqiga bormasligingiz natijasida shunday bo'ladi. Ya'ni o'sha zamonlarni ishlatilish shartlarini bilmasligingizdan, yaxshi bilmasligingizdan. Shu narsani sizdan so'rardim. Mana bugun birinchi zamon, ya'ni hozirgi oddiy zamonni o'tar ekanmiz. Har birta o'tilayotgan zamonda siz yaxshilab e'tibor bering. Avvalambor u zamon nima maqsadda ishlatiladi? Mana shu narsani yaxshilab e'tibor berib olsangiz, o'sha zamonda gaplar ishlatishingiz ham, tuzishingiz ham osonlashadi va boshqa zamonlardan farqlay olasiz. Umuman zamonlarni, ingliz tili zamonlarini bir-biridan farqlay olasiz. O'zingizga bir osonchilik yaratgan bo'lasiz. Zamonlar haqida ko'p eshitgansiz. O'tgan zamon, kelasi zamon, hozirgi zamon, hozirgi davom zamon. Biz o'tadigan mavzumiz aynan hozirgi zamon. Biror bir ish harakat. Ish harakati deb nimani aytamiz? Misol uchun, mana bu gapga e'tibor bering. We read a lot. Biz ko'p o'qiymiz. Bu yerda ish harakat qani? Bizmi? Yo'q. Biz degan so'zdan ish harakat topa olmaysiz. Ko'pmi? Ko'p degan so'zdan ham topa olmaysiz. O'qimoq. O'qiymiz. Nima qilamiz? O'qiymiz. Ish harakatga nisbatan siz savol berasiz. Nima qilamiz? Nima qiladi? Nima qiladi? Nima qilmoqchimiz? Nima qiladilar? Nima qilyapti? Nima qildi? Mana shu savolga javob beradigan so'z bu ish harakatni bildiruvchi, ya'ni fe'l deyiladi. Fe'l. Demak, mana shu ish harakatni bildiruvchi so'z, mana shu read o'qimoq, ya'ni fe'l. Hozirgi zamonda kelyapti mana shu misolda. Mana shu fe'l hozirgi zamonda ishlatishingiz uchun qanday holatda bo'lish kerak? Ya'ni o'sha fe'lni, ya'ni o'sha ish harakatni siz hayotda takror-takror bajarsangiz. Ya'ni o'sha ish harakat takrorlanib kelsa. Deylik, boshqa bir misol tuzaylik. Misol uchun, Akbar maktabga boradi. Akbar maktabga boradi. Demak, Akbar misol uchun 4-chi sinf bo'ladigan bo'lsa, 4-chi sinfgacha borib kelgan maktabga o'sha ish harakat 4 yil takrorlangan va yana maktabni bitirgungacha bir necha yillar shu holat takrorlanadi. Mana bu takrorlanib kelayotgan ish harakat bu hozirgi zamonda ishlatasiz. Boradi. Akmal maktabga boradi. Demak, bormoq degan so'zni siz hozirgi zamonda ishlatasiz. Endi ikkinchi sharti hozirgi zamonda biror bir narsa odat tusiga kirib qolsa. Misol uchun, kimdirlarning bir yomon odati bor. Sigaret chekmoq. Sigaret chekish. Misol uchun, mening do'stim sigaret chekadi. Mening do'stim sigaret chekadi. Sigaret chekmoq, chekish bu odat tusiga aylanib qolgan. Qancha paytdan beri chekib keladi va bu odatni tashlagani yo'q hozirgacha va yana qancha bir muddatgacha chekadi yo shu turish bo'yicha o'tib ketadi. Demak, bu odat tusiga aylangan ish harakatlar ham hozirgi zamonda ishlatilar ekan. Shu chekmoq degan fe'l ish harakati. Yoki bo'lmasa, faktga, dunyodagi o'sha fakt bo'lgan narsalar ham hozirgi zamonda ishlatiladi. Misol uchun, yer o'z o'q atrofida aylanadi. Yer o'z o'q atrofida aylanishi bu fakt. Bu necha asrlardan beri bu narsa bo'lib kelyapti. Bu ish harakat va yana necha asrlargacha davom etadi. Alloh o'sha o'zini belgilab qo'ygan muddatiga qadar. Mana bu ham
Sizga hozir shu fakt bo'lgan narsalardan bittasini yerni misol qilib keltirdim. Yana qanchadan qancha narsalarni misol qilib keltirishingiz mumkin va bildirayotgan fikringizni hozirgi zamonda ishlatishingiz mumkin. Ana endi present simple tense, ya'ni oddiy hozirgi zamonda gaplar qanday tuzilishini ko'rsatib o'taman. Mana bir misolga e'tibor bering. They have a lot of books. Ularda ko'pgina kitob bor. Mana ko'pgina kitob bor. Demak, ko'pgina kitob bo'lishiga qaraganda bular o'qiydigan odati bor. Anchadan beri o'qib kelishadi. They read a lot. Ular ko'p o'qishadi. Mana bu qora rang bilan ajratilgan fe'lga e'tibor bering. Fe'l dedik, biz ish harakatini bildiradi dedik. Demak, o'qimoq ish harakatini bildiradigan so'z, ya'ni fe'l. Demak, mana shu o'qimoq degan so'z hozirgi zamonda kelyapti. Hozirgi zamonda mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Keyin misolga e'tibor bering. I like ice cream. Men muzqaymoqni yaxshi ko'raman. He's eating an ice cream. He likes ice cream. U muzqaymoq yeyapti. U muzqaymoqni yaxshi ko'radi. Demak, yaxshi ko'radi. Demak, uni odatiga aylangan. U mana yaxshi ko'radi shu narsani. Yaxshi ko'rgandan keyin odatga aylangan va anchadan beri muzqaymoqni iste'mol qiladi. Endi bu fe'llarni mana read yoki likes ga e'tibor bering. Bu fe'llar hozirgi zamonda gap tuzayotganimizda qanaqa holatda keladi? Bir xil holatlarda o'zgarib qoladi mana bunaqa s qo'shimchasini, s qo'shimchasini. Bir xil holatlarda o'zi yakka keladi. Xo'p, buni qachon va qanday holatda kelishini mana bu yerda ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana bu misolga e'tibor bering. Misol uchun kishilik almoshlari. I, you, he, she, it, we, you, they. Mana bular ega sifatida keladi gapda. Mana shularga nisbatan hozirgi zamonda fe'llar qanday ishlatiladi? Misol uchun play degan so'zni olaylik. Play. I play. You play. He plays. She plays. It plays. We play. You play. They play. Ana ko'rdingizmi, mana shu o'ynamoq, ya'ni play degan fe'li mana shu olmoshlarda qanday tuslandi? O'zgarishni he she itga e'tibor bering. O'g'il bolaga nisbatan he, qiz bolaga nisbatan she va jonsiz narsaga hamda hayvonga nisbatan it ishlatiladigan olmoshlarga nisbatan play fe'li s qo'shimchasini oldi, ya'ni plays bo'ldi. Qolgan olmoshlarda esa o'z holicha qoldi fe'l. Bundan kelib chiqadiki, siz hozirgi zamonda gap tuzsangiz, fe'lni mana shu olmoshlarga nisbatan gap tuzib ishlatayotganingizda mana shunaqa o'zgarish ro'y beradi. Ya'ni faqat he she itga nisbatan s qo'shimchasi oladi. Misol uchun gap tuzadigan bo'lsak, I play the piano. Men pianino chalaman. You play the piano. Siz pianino chalasiz. He played the piano. U pianino chaladi. She played the piano. Piano. U pianino chaladi. E'tibor bersangiz, mana hozirgi zamonda ishlatyapmiz. Va mana shunday holatda gaplar tuzilishini ko'rib chiqdingiz. Faqat he she itga nisbatan fe'l o'ziga s qo'shimchasini olar ekan, qolgan olmoshlarga esa fe'l o'zgarmayapti. Bu juda ham oson, juda ham oson. Men sizga hozir son-sanoqsiz fe'llardan atigi bitta, ya'ni play degan fe'lini misol tariqasida ko'rsatdim. Bu bilan boshqa fe'llarni ham xuddi shunday o'zgaradi deb hisoblashingiz kerak. Ana endi mana bu kitobdagi jadvalga e'tibor bering. Boya o'tganidek I, we, you, they, ya'ni mana shu olmoshlarga nisbatan fe'llar shu turishida qoladi. Read o'qimoq, like yoqtirmoq, work ishlamoq, leave yashamoq, watch tomosha qilmoq, nimandir, do, have mana. Bu fe'llarni lug'atdan qidirsangiz ham xuddi shunday holatda topasiz. Ana endi he she itga nisbatan esa, ya'ni uchinchi shaxs birlikka nisbatan fe'llar s qo'shimchasini olyapti, mana o'zgaryapti, e'tibor bering, solishtiring. Read reads, like likes, work works, leave, leaves, watch, watches, do, does, have, has. Ko'rdingizmi? S, S, S. Hamda S, ES. Mana ES qo'shimchasini oldi. Have tamoman boshqa so'zga aylanib qoldi. Endi buni masalasi, have, has ni masalasi boshqa. Buni saldan keyin, birozdan keyin batafsil to'xtalib o'tamiz. Demak, asosiy narsa tushunarli bo'ldi. Demak, yana shu narsa eslatib o'tilyapti. Remember, I work in a shop. Men do'konda ishlayman.
Demek ki I'ye nisbatan work koyuluyor. Hiç kanaka koşumcu organı yok. Tepede eslatıp ötken deyim. Yani I work. Hiç kanaka koşumcu koşul yanı yok. Ben dokondan işliyim. My brother works in a bank. Benim akam bankta işleydi. Etibar benim bu works. Yani fiil terkibi ki S koşumcasını aldı. Nema uçun? Sabab nema? Gapsi tercüme kılamız. Benim akam bankta işliydi. Men işliyim de değil mi yaptı? Benim akam bankta işliydi yaptı. Demek brother degan so'z, my brother. Demek brother degan so'z o'g'il bola va uni kishilik olmoshiga tenglashtiradigan bo'lsangiz, albatta he'ga to'g'ri keladi. Masalan, meni akam bankda ishlaydi masalan, u bankda ishlaydi desa ham bo'lardi. Ya'ni he works in a bank desa ham bo'lardi. Lekin aynan kimligi aytilishi xohlangan bu gapda. Demek brother o'g'il bola bo'lgandan keyin va u he olmoshiga to'g'ri kelgandan keyin va he olmoshiga nisbatan fe'l fiil s qo'shimchasi olgandan so'ng mana shu brotherdan keyin works ishlatilyapti. Ya'ni fiil tarkibiga s qo'shimchasi qo'shilyapti. Mana shular hisobga olingan. My brother works in a bank. Qas tugadi, not my brother work. Ya'ni meni akam ishlaydi. Mana bunday holatda fiil mana bunday oddiy holatda turishi noto'g'ri deyilmoqchi bo'lyapti kitobda. Keyingi gapga ketaveraylik. Lucy lives in London. Lucy lives in London. Lucy Londonda yashaydi. Lucy kız bolanın ismi. Mana şunu she desem bolardı. She lives in London. O London'da yaşar desem bolar. Lekin ismi aytilgan. Demek kız bolanın ismi bo'lgan ekan she olmoshiga teng keladi ve she ga nisbatan mana fe'lga s qo'shimchasi oladi deb aytdik. Lives. Lucy lives in London. Keyingi gap. Her parents live in Scotland. Her parents live in Scotland. Uning ota-onalari esa Shotlandiyada yashaydi. Nima uchun live qo'yildi? Lives emas, chunki ota-onalari, ota-ona, ota va ona ikki kishidan iborat ko'plik hisoblanadi. Ya'ni they olmoshiga to'g'ri keladi. Shunda they live in Scotland desam bo'lardi. Ular Shotlandiyada yashaydi. Yo'q, kimning ota-onasi demak? Uning ota-onalari kimlari nazar tutilgan? Parents deb aytilyapti. Shuni hisobga live ko'plikda bo'lgani uchun live fe'li ishlatildi. Keyingi misolga e'tiboring. It rains a lot in winter. Qishda ko'p yomg'ir yog'adi. Nima uchun rains qo'yildi? Yomg'ir yog'adi, s qo'shimchasi qo'shildi. Chunki it olmoshi ishlatilyapti. It olmoshi bu ob-havoga nisbatan aytilyapti. Ob-havo jonsiz hisoblanadi. Men aytdim, jonsiz va hayvonlarga nisbatan it olmoshi ishlatiladi va shu narsa it gapda kelsa, unga nisbatan fe'l qo'yadigan bo'lsangiz, hammasi s qo'shimchasini oladi deb aytdim. Shuning hisobiga it rains a lot in the winter. Ana endi have has'ga to'xtalamiz. Have has mavzusi biroz chalkashroq, lekin shunga qaramasdan sizga o'zingizni darajangizga mos ravishda ushbu fe'lni tushuntirib beraman. Har xil ma'noda keladi, gapda keladi, o'rniga qarab. Ba'zida bor degan tarjima beraman. Masalan, meni kitobim bor, uni kitobi bor demoqchi bo'lsangiz. Ba'zida esa nimadir qilmoq yoki nimadir iste'mol qilmoq, yemoq, ichmoq degan ma'noda keladi. Ya'ni undan keyin kelayotgan so'zga qarab. Keling endi bu narsani yana ham yaxshiroq tushunish uchun mana bu olmoshlarga nisbatan o'zgarishga e'tibor bering. Demak, kishilik olmoshlarda e'tibor bering. I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, they have. Xuddi mana shunday holatda bo'ladi. Faqat he she itga nisbatan has bo'lyapti. Qolgan olmoshlarga nisbatan, kishilik olmoshlarga nisbatan have-ligicha qolyapti. Endi mana bu gapga to'ring. Joe has a shower every day. Joe har kuni dush qabul qiladi. Boya sizga aytib o'tdim. Have degan so'z bor degan ma'noni beradi yoki nimandir qilmoq, bajarmoq yoki yemoq, iste'mol qilmoq degan ma'nolarda keladi. Bu yerda qanday ma'noda kelyapti? Joe has a shower. Has a shower. Har kuni dush qabul qiladi. Har kuni dush qabul qiladi degan ma'noda kelyapti. Xo'p, mana shu o'rinda sizga bitta darsni ko'rishni tavsiya etaman. O'sha darsni silkasini ushbu video ostida qoldiraman. Agar mana shu have has mavzusi sizga juda ham kerakli va qiziqarli tuyulsa va ba'zi bir savollaringizga javob ola olmagan bo'lsangiz, video ostidagi silkaga kirib, o'sha darsni tomosha qiling va ancha ma'lumotga ega bo'lasiz. Xo'p, endi davom etamiz. Joe has a shower every day. Joe har kuni dush qabul qiladi. Endi bu yerda dush qabul qilmoq ma'nosida kelyapti. Nima uchun has bo'ldi, have emas? Chunki Joe o'g'il bolaning ismi. Ya'ni he olmoshiga to'g'ri keladi.
Hi olmoshga to'g'ri kelgandan keyin unga nisbatan have has'ga aylaniladi. Shuni hisobiga Joe has a shower every day deyilyapti. Yoki he has a shower every day deyilsa ham bo'lar edi. Demak, have bilan has sizga tushunarli bo'ldi. Endi navbatdagi tushuntirishga o'tamiz. ES, after S, SH, CH. Mana bu read, like, work, live, watch, do, have. Mana bu so'zlar nimalar? Bu so'zlarning ismlari, familiyasi nima? Bu so'zlarning ism familiyasi fe'l hisoblanadi. Nima uchun ularda ismi fe'l qo'yilgan? Misol uchun sizning ham ismingiz Dilshod, Akmal yoki Gulshoda bo'lishi mumkin-ku. Nima uchun sizning ismlaringiz Dilshod, Akmal, Gulshoda qo'yilgan? O'sha ismlarning ma'nosi bor. Ota-onangiz o'shanday ma'noda xohlab, shunday kelajakda shunday odam bo'lishingiz xohlab, o'sha ismlarni tanlab qo'ygan. Xuddi shunga o'xshab, mana bu so'zlarning nomi, demak, nomi fe'l dedim. Xo'p, nima uchun fe'l? Fe'l boy yuqorida aytib o'tganimdek ish harakatini bildiradi. İş harakatini bildirgan uchun ham shu so'zlar fe'llar hisoblanadi. O'qimoq, ish harakat, work ishlamoq, ish harakat, live yashamoq, ish harakat yoki like. Like ni yoqtirmoq ish harakatga kiritmasligingiz mumkin, lekin holat hisoblanadi. Bu ham fe'l hisoblanaveradi. Demak, mana shu fe'llar demoqchimanki, mana shu fe'llarni ga s qo'shimchasi qo'shilyapti-yu, mana he she itga nisbatan. Kişitken nisbatan fe'l tarkibi s qo'shimchasi qo'shilyapti. O'sha s qo'shilishi har doim ham bittagina oddigina s soddagina qilib s qo'shilib qo'yavermaskanda mana bunday es qo'shilish holati ham bo'lar ekan. Qarang, watch, watches, do, does. O'p, buni qayerdan bilamiz desangiz, o'sha fe'lni oxirgi harfiga e'tibor bering. Tugayotgan harfiga e'tibor bering, mana. Mana bu yerda aytib qo'yibdi. Agar o'sha fe'llar oxirgi harfi s, sh hamda ch ushbu harflar bilan tugagan bo'lsa, deyapti. O'sha fe'llar va o'sha fe'llarni, deyapti, he she it bilan bog'lab gap tuzadigan bo'lsangiz, deyapti, unga es qo'shimchasini qo'shasiz, deyapti. Masalan, pass passes, finish finishes. Tugatmoq. U har kuni ishini soat kechki soat 8 da tugatadi. Demoqchi bo'lsangiz, demak, tugatmoq. He-ga nisbatan yoki she-ga nisbatan mana bunday holatda finishes qo'yasiz. Yoki watch watches. U har kechqurun o'zini teleserialni tomosha qiladi, demoqchi bo'lsangiz. Va yana fe'llarni, mana shu fe'llarni oxirgi harfi, deyapti, y harfi bilan tugasa, deyapti, y. Misol qiling, study, studies bo'lib ketdi. Agar y harfi bilan tugasa, mana bunaqa holatga uchraydi, deyapti. IES study, study ga e'tibor bering, y bilan tugagan, studies, is bo'lyapti. Ke try, tries, mana is bo'lib ketyapti. Yoki mana shu fe'llarning oxirgi harfi o harfi bilan tugab qolsa, deyapti, unga ham is qo'shimchasi qo'shiladi, deyapti. Masalan, do, does, go, goes. Ko'rib turganingizdek, o harfi bilan tugayapti, is qo'shimchasi qo'shilyapti. Demak, siz fe'llarni mana bu oddigina, demak, qisqa qilib aytganda, siz fe'llarni he she itga nisbatan ishlatayotganingizda, unga nisbatan s qo'shimchasini qo'shayotganda ehtiyotkorroq bo'lasiz, ya'ni o'sha fe'lni oxirgi harfiga e'tibor berasiz. Oddiy harflar bilan, mana bunaqa d, e harflar yoki k harflar tugagan bo'lsa, shunday s qo'yib ketaverasiz. Reads, likes, works, lives, deb. Lekin oxiri mana bunaqa ch, ya'ni CH yoki O harflar bilan tugagan bo'lsa, mana bu qoidaga amal qilasiz. Endi biroz sizga murakkabroq tuyulishi mumkin, lekin yodlab olishingiz kerak. Sifatli ta'lim olishingiz uchun sifatli vaqt sarflashingiz kerak. Ko'proq vaqt sarflashingiz kerak demoqchiman. Navbatdagisiga o'tamiz. We use the present simple for things that are true in general or for things that happen sometimes or all the time. Present simple tense-da odatda to'g'ri bo'lgan va takrorlanib turadigan va yoki har doim sodir bo'ladigan ish harakatlarga nisbatan ishlatiladi, deyilyapti. I like big cities. Men katta shaharlarni yoqtiraman. Demak, odatda katta shaharlarni yoqtirar ekan. Demak, keyin gap ketib o'tiring. Your English is good. You speak very well.
Your English is good. You speak very well. Sizni ingliz tilingiz yaxshi. Siz yaxshi gapirasiz. Demek speak bu yerda hozirgi zamonda ishlatilgan. Odatda to'g'ri bo'lgan narsalar. Tom works very hard. He starts at 7:30 and finishes at 8 o'clock in the evening. Tom qattiq ishlaydi. U 7:30 da ishini boshlab, 8 u, ya'ni kechki 8 da ishini tugatadi deyapti. Demek bu narsa takrorlanib kelyapti har safar. Shuning uchun ham hozirgi zamonda ishlatilyapti. Demek works etobining fe'l tarkibiga s qo'shilgan. Chunki Tom o'g'il bo'lgan ismi he olmoshga to'g'ri keladi. Shuni he works desa ham bo'lardi. Demek Tom works very hard. He starts demek start fe'lga nisbatan s qo'shilgan, demek he olmoshga nisbatan hamda finish es qo'shilgan. Nima uchun oddiy s emas? Chunki sh sh harfi bilan tugayapti. Mana bu yerda aytilgan qoidaga to'g'ring. Mana. Finish, finishes. The earth goes round the sun. Yer quyosh atrofida aylanadi. Demak, doimiy fakt to'g'ri hisoblanadigan ish harakat bo'lgani uchun ham demak, o fe'li goes fe'li qo'yilyapti. Nima uchun es qo'shildi? Demak, oxiri o harf bilan tugagan. E'tibor bering, bunga es qo'shimchasi qo'shiladi deb aytdi goes. We do a lot of different things in our free time. Biz bo'sh vaqtimizda ko'p narsalar qilamiz. Juda ko'p ish harakat ishlarimizni qilamiz degan ma'noda aytilyapti. Demak, do. We do. Hozirgi zamonda ishlatilyapti. It costs a lot of money to build a hospital. Demak, shifoxona qurish uchun katta mablag' sarflanadi. Endi aytib bering, demak, itga nisbatan costs odatda to'g'ri bo'lgan, takrorlanib kelayotgan hamda fakt bo'lgan ish harakatlarga nisbatan berilgan misollarni ko'rib chiqdingiz. Demak, hozirgi zamonda ishlatilayotgan gaplar. Xo'p, endi always never endi mana bu ravishlarga qarang. Takrorlanib turish daraja ravishlari deyiladi. Always never often usually sometimes. Har doim, hech qachon, tez-tez, odatda, ba'zida. Plus present simple tense. Demak, bu so'zlar, bu so'zlarning ma'nosi, umuman bu so'zlar bir mavzu hisoblanadi. Bu mavzuning nomi takrorlanib turish, tez-tez takrorlanib turish daraja ravishlari. Bu mavzu nomi. Bu mavzuga ham keyinchalik batafsil to'xtalib o'tamiz, lekin mana shu present simple tense bilan bog'liq bo'lgan joyi bor ekan, shu o'rinda shu mavzuga yarasha bir qisqacha tushuntirib ketaman. Mana shu present simple tense odatda mana shu daraja ravishlar bilan birgalikda keladi. Ko'pincha tarjimasiga e'tibor bering. Always har doim, never hech qachon, often tez-tez, usually odatda, sometimes ba'zida. Ya'ni bu so'zlar ish harakatini qanchalik darajada tez-tez bajarilib turilishini ko'rsatadi. Always dedim, demak har doim o'sha ish harakat bajariladi. Never hech qachon. Hech qachon dedimi, demak o'sha ish harakat hech qachon bajarilmaydi. Misol uchun, men hech qachon chekmayman. I never smoke. Yoki often tez-tez. Tez-tez dedimi, demak shu ish harakat shunchalik tez-tez bajarilib turadi. Tez-tez qarindoshimnikiga borib turaman. Gaplarga e'tibor bering. Sue always gets to work early. Sue har doim ishga erta yetib boradi. Shunda not Sue gets always. Mana shunday holatda bo'lmaydi deyapti. Endi bu gapda nima demoqchi? Mana bu daraja ravish bilan daraja ravishda gapni qaysi qismida kelayotganiga e'tibor bering. Sue bu yerda ega bo'lsa kim? Sue qiz bolasizmi? Kim ega? Ega bo'lib, egadan keyin kelyapti. Fe'ldan oldinda kelyapti. E'tibor bering, fe'ldan oldinda, egadan keyin mana. Ega bilan fe'l o'rtasida kelyapti. Ya'ni mana bunday holatda bo'lmaydi, deyapti. Sue gets always, ya'ni fe'ldan keyin kelmaydi, deyapti. Bitta always emas. Qolganlari ham shunday. I never eat breakfast. Men hech qachon nonushta qilmayman. Nonushta yemayman, nonushta qilmayman, demak. I ega bo'ladigan bo'lsa, eat yemoq bo'lsa, demak fe'lda oldida, egadan keyin. Ega bilan fe'lni o'rtasiga kelyapti. Shunda mana bunday holatda bo'lmaydi. I eat never, ya'ni fe'ldan keyin kelmaydi. We often go away at weekends. Biz tez-tez hafta oxirida o'sha uzoqqa borib turamiz, misol sayr qilgan borish mumkin. Misol uchun biron joyga sayohat qilish mumkin. Demak, often degan ravishga e'tibor bering. Egadan keyin, ya'ni we'dan, ya'ni go hamda fe'ldan oldinda kelyapti. Ega bilan fe'l o'rtasida kelyapti. Bu bilan siz mana shu so'zlarni
plus present simple tense, ya'ni present simple tense bilan keladi deyildimi? Siz o'sha present simple tense'da tuzayotgan gapingizni qaysi o'rinda joylashtirishni bilishingiz kerak. Qayerga joylashtirish bilmasdan oxirida, boshida, o'rtada qilmasdan aynan egadan keyin fe'ldan oldinda qo'yishingiz kerak. Mark usually plays football on Sundays. Mark yakshanba kunlari odatda futbol o'ynaydi. O'ynaydi. Demak, Mark egadan keyin kelyapti. I sometimes walk to work, but not very often. Men, demak, ba'zida ishga piyoda boraman, lekin tez-tez emas. Kelish holatini ko'rdingiz. Ana endi bu mavzuni qanchalik to'g'ri tushundik, buni sinash maqsadida odatdagi mashqlarga o'tamiz. Exercise 5.1. Write these verbs with as es. Demak, men yuqorida aytib o'tdim, mana bu fe'llarni uchinchi shaxsga nisbatan, ya'ni he, she ga nisbatan qo'llatganingizda as qo'shimchasini oladi deb oladi dedim. Endi mana shu qarshidagi fe'llarda mana shu he, she ga nisbatan as qo'shimchasini qo'shib yozib chiqishingiz kerak bo'ladi. Ba'zi birlari as oladi, ba'zi birlari es oladi. Buni qoidasini yuqorida tushuntirib o'tdim. 5.2. Complete the sentence about the people in the pictures used. Demak, mana bu rasmlarga qaraysiz. Gaplarni to'ldiring. O'sha rasmga qarab gaplarni to'ldiring deyapti. Va mana shu fe'llardan foydalaning deyapti. Eat, yemoq, go, bormoq, live, yashamoq, play, o'ynamoq, demak, foydalanib bo'libdi, o'chirilgan yoki chalmoq ma'nosida keladi. Play, o'ynamoq, sleep, uxlamoq. Demak, birinchi rasmga e'tibor bering. My piano, mening pianinam. He played the piano, u pianino chaladi deyapti. Demak, birinchi rasmga qaragan pianino rasmi my piano deb turibdi. Demak, bu yerda play degan so'zni family play degan fe'lni o'chirib, mana bu yerda gap tuzilgan. Va he'ga nisbatan es qo'shimchasini qo'shyapti, unutib qo'ymagan. Mana shu narsalarni hisobga olib, gapni to'g'rilaysiz. Keling, mana ikkinchisini ham bajaramiz birgalikda. Demak, they. Our house bizning uyimiz deyapti, demak. They ular in a way in a very big house. Ular katta uyda nima qilishadi? It yemoq, har holda uyda it to'g'ri kelmayapti. Mantiqani go bormoq, live. Mana bu live yashamoq fe'li to'g'ri keladi. They live in a very big house. Ular katta uyda, juda ham katta uyda yashashadi degan ma'noda kelyapti. Shunda live ning ustida o'chirib qo'yamiz. Demak, buni foydalanib bo'ldik. Keyingi mashqqa o'tamiz. 5.3. Complete the sentence. Ushbu gaplarni to'ldiring va bo'sh joylarga ushbu fe'llardan foydalaning. Boil qaynamoq, close yopmoq, cost narxlamoq. Demak, ikki marta ishlatilarkan cost cost fe'li like, ikki marta ishlatilarkan meet uchrashmoq, open ochmoq, speak gapirmoq, teach o'qitmoq, wash yuvmoq. Mana shu fe'llardan foydalanamiz va ularni gapda to'ldirib, gaplarni bo'sh joyga to'ldirib, ma'nosiga mos holatda qo'yib chiqasiz va qo'yayotganda to'g'ridan to'g'ri qo'ymaysiz. Egaga e'tibor berasiz. Ega, demak, birlikda bo'lsa, ya'ni uchinchi shaxs birlik bildirsa, fe'lda tarkibiga s qo'shimchasini qo'shasiz. Misol uchun qarang, mana bu yerda speak fe'li o'chirilgan, foydalanilgan va unga s qo'shimchasi qo'yilib yozilyapti. Nima uchun? Maria speaks four languages. Maria 4 tilda gapiradi. Demak, Maria qiz bolaning ismi, she olma oshiga to'g'ri keladi. Shunda she speaks four languages desa ham bo'lardi, faqat bu yerda ismi aytilishi xohlangan. Ismi aytilgan. Demak, Maria ga nisbatan shunchaki speak emas, speaks s qo'shimchasi qo'shilgan four languages. Mana shu taraflarga hisobga olib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi gapda ko'p o'quvchilar xato qiladi. The shops in the city center usually at 9 o'clock in the morning. Demak, shahar markazidagi do'konlar, e'tiboring do'konlar, bitta do'kon emas, ko'plikda kelyapti do'konlar. Usually odatda at 9 o'clock in the morning, ertalab soat 9 da nima qilinadi? Ertalab soat 9 da har holda ochilsa kerak, yopilmasa kerak. Demak, open degan fe'lni tanlab olamiz. Demak, open degan fe'lni qo'yamiz bu yoqqa. To'g'ridan to'g'ri qo'yamiz, hech qanaqa qo'shimcha qo'shmaymiz. Nima uchun qo'shimcha qo'shmaymiz? Chunki egaga e'tibor bering, nimalar? Nimalar ochiladi? Nima ochilyapti? Do'konlar, ko'plikda kelyapti do'konlar, bitta do'kon emas. Do'konlar. Shuna they olmoshga to'g'ri kelyapti. Yana hisobiga, demak, open da o'zi qo'yiladi xolos.
yoki uchinchi gapga keturing. The City Museum ve shahar muzeyi deyapti at 5 o'clock in the evening. Kechki soat 5'te nima qilinadi? Har holda yopiladi bu ham. İş faoliyati tugaydi kechki paytda. Demek yapılma close degan fe'lni tanlaymiz. Endi bu yerda close'ı to'g'ridan to'g'ri o'zini yozmaymiz, s qo'shimchasini qo'shamiz. The City Museum closes at 5 o'clock in the evening. Nima uchun s qo'shimchasini qo'shdik? Çünkü City Museum. The City Museum. Muzey, bitta bu muzey haqida. Bitta o'sha shahar muzeyi haqida gapirilyapti. Muzeylar demayapti. Va muzey jonsiz hisoblanadi, birlikda kelyapti. It olmoshga to'g'ri keladi. Şunda the city museum demasdan it closes at 5 o'clock in the evening desem bo'lardi. Faqat nima, aynan nima, do'konmi, muzeymi, yo bozormi, mana shu narsa aytilgan bu yerda. Aniq aytilgan. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Siz fe'llarni qo'yotganingizda o'sha egani ko'plik, birligi, qaysi shaxsga kelayotganiga e'tibor berib qo'shish kerak bo'ladi. 5-4-chi mashq. Write sentence from these words, use the right form of the verb. Demek mana bu qavs ichida sözler berilgan. Mana şu sözlerini alıp bitta gap qilib yasiz chiroyli qilib ve fe'l gap yasayotganingizda osha fe'lni tarkibida kelayotgan fe'lni to'g'ri qo'llashingiz kerak. Ya'ni always early so arrive. Gaplarni ko'rdingiz, sözlerde aralash qilib berib tashlangan. Siz uni to'g'rilaysiz. Demak, suv ega, gap egasi. Kim suv? Always, har doim. Men aytdim, demak, mana bu ravishlar egadan keyin keladi deb aytdim mana. Always, never, often, usually, sometimes. Mana shunaqa so'zlar kelib qoldimi, siz hech ikkilanmasdan egadan keyin qo'ying, fe'ldan oldinga qo'ying. Mana shunaqa fe'llar, mana shunaqa so'zlar kelib qolsa, siz hech ikkilanmasdan egadan keyin fe'ldan oldin qo'ying. Bularda kelish tartibi shu. Demak, mana shu yerda shunday holat bo'lyapti. Mana always degan fe'l, demak, so'z kelyapti ravish. Egani qo'yib oldik, undan keyin always qo'ydik. Albatta, undan keyin fe'l keladi, yetib kelmoq. Nima qilmoq? Yetib kelmoq, yetib kelmoq. Demak, early erta yetib keladi. Su har doim erta yetib keladi. Ana sizga bitta gap chiqdi. So'zni, gaplarini, so'zini to'g'ri qo'llay olganingiz uchun. Endi bu yerda arrive edi deb bersangiz, lekin bu yerda arrives s qo'shildi. Chunki fe'lda bunday to'g'ridan to'g'ri yozib qo'yilmadi, sababi ega birlikda edi, ya'ni suv qiz bolaning ismi, shiyolmoshga to'g'ri keladi. Shuni hisobini olib fe'lga s qo'shildi. Siz ham gaplarni bo'ldi, to'g'rilasam bo'ldi deb qavs ichida gaplarni shunchaki to'g'ri-to'g'ri qo'ymasdan, mana shu tarkibida kelayotgan fe'lni s qo'shilish kerakmi yo'qmi? Egaga qarang. Mana misol uchun ikkinchi gapga qarang. To the cinema never I go. Demak, I kitobda o'z birinchi I'ni qo'yib qo'yibdi. Mana gap degasi I. Never kelyapti. Boyagi ravish. I never, undan keyin feel go. I never go. Men hech qachon bormayman. To the cinema, kinoteatrga. Demak, go'ni go fe'lini to'g'ridan to'g'ri qo'ydik. Nima uchun es qo'shimchasi qo'shmadik? Chunki I olmoshi kelyapti. Biz I'ga aytdik, I, we, you, they'ga hech qachon fe'l qo'shimcha olmaydi, o'shanday holatda qolinaveradi dedik. Shuni hisobga olib, qolgan gaplarni ham chiroyli qilib to'ldirib chiqasiz. 5-5. Write sentence about yourself, use always, never, often, usually, sometimes. O'zingiz haqingizda gaplar tuzing, yozing va mana shu tekstni takrorlantiruvchi daraja ravishlar so'zlardan foydalangan holatda. Misol uchun sizga qaysi gaplarni tuzishni kitob ko'rsatib qo'ydi. Watch TV in the evening. Kechqurun televizor ko'rmoq. Misol uchun men televizor ko'rmayman. Umuman kechqurun televizor ko'rmayman. Shunda men o'zimdan kelib chiqib aytishim mumkin. I mana bu so'z kerak bo'ladi. Never watch TV in the evening. Bo'ldi. I never watch TV in the evening. Yoki kimdir ko'radigan bo'lsa, I usually watch TV in the evening deyish mumkin. Yoki kimdir ba'zida ko'radigan bo'lsa, sometimes deb foydalanib mana bu usually o'rniga I sometimes watch TV in the evening deyish mumkin. Ikkinchi gapga ketaveraman. Read in bed. Demak, yotoqda o'qimoq. Kimdirlar misol uchun yotoqda gazeta o'qishi mumkin, kitob o'qishi mumkin. Nimadir ilm olish uchun nimadirlar o'qishi mumkin. Demak, shunday odatingiz bo'lsa, yoki o'sha ish harakatni qanchalik bajarib turasiz kuniga yo haftasiga umuman, yoki umuman bajarmaysizmi? Shundan kelib chiqib, mana bu so'zlardan mosini olib yozib chiqing, qolgan gaplarni ham shunday to'ldiring.
Endi bu mashqlarni bajarib bo'lganimizdan so'ng o'zimizga o'zimiz o'qituvchi bo'lib tekshirib chiqamiz. Qani, qanchalik to'g'ri bajardik? Qanchalik bu mavzuni to'g'ri tushunibmiz? Degan maqsadda odatdagi kitobni so'nggi betiga, sahifalarga o'tamiz. 5-unitni tayyor javobini qidiramiz. Mana aytib bering, mana. 5-1, 5-2, 5-3, 5-4, 5-5. Mana shu mashqlarni, mana shu tayyor javoblarga qarab o'zingiz yozganlaringizni tekshirib chiqing. Agarda xatolar bo'lsa va u xatolarga tushunmasangiz, nima uchun shunday xato qilganingizni tushunmasangiz, umuman mavzu yuzasidan tushunmaganlaringiz bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, marhamat qilib izohlarda qoldiring. Inshaalloh javob beraman. Keyingi darslarda ko'rishguncha.